Sabah dostlar, sizlerle Redrop dostlarım. Bugün videomuzda sizlerle birlikte Minecraft oyunu oynayacağız ve biz bulan Us Forever Family oylasını yazıları salın aşkıyla hemen. Hemen salam salam. Salam salam. Salam. Salam salam salam. Salam salam. Hemen salın aşkıyla muhtemelen. Bugün yazılarımızı, bugün dostlarımızı tanıştırıp otadığım olsam. Ahror John, Vic Bridge, Javohir, Melor Muhammad, bilmeyim ben tanıyım azur. Mike akamız, uzumuzu bırak. Redrug, Redrug kim idi? Bolla tanıyım İslam'ı. Namaydı. Erstak, Bandit ke. Ne karşını tanıyım? Ne karşını tanıyım? Bandit ke kim? Hiç haber olamaz. Anut kim idi? Bandit mi? İyi abi oğlum, zaman hazır. Ve Zeus, Ronas. Dostlar, karoçi bugün videoya kadar kısaca malumat veriyorum olsam. Abo bandit baş, abo bandit masi. Bugün videoya da kısaca malumat veriyorum olsam. Bugün dostlar, PvP turnerimizin devamını utkizamız. Utkiyan PvP turnerimizde Javohir g'olib bo'lgandilar. Hozir videonun boshidanlar, hammaga mana raqamlar berib chiqdim. Utkiyan videonu ko'rsanglar. Karoçi hozir tushuntirib o'taman mana. Hammada raqam bor. Hozir tanlashadi, qura tashlash bo'ladi hozir. O'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar. Mana kartamiz obnova qilganmiz. Mashkartada urushadi. Dostlar, bolalar qaranglar. Hozir jamoa qilaman-u. Birinchi jamoa kelib turmab toshda turadi. Qaranglar, ko'ryapsizlar-da? Sherigilar unutib qo'yaman. Masalan, men Ronus bilan tushdim, Ronus bilan mana shu toshda turaman. Ikkinchi jamoa 2 da, uchinchi jamoa 3 da, to'rtinchi jamoa 4 da. Hamma tushundi-da? Keyin mana bu jang maydoniga faqat men aytgan odamlar kira oladi. Qolganlar kirmaysizlar. Yutqizganlar qayerda turadi sizlar? Yutqizganlar mana bu tarafta turadi. Mana eshik tarafta. Hali o'yinga kirmaganlar bu tarafta. Yutganlar mana yerda turadi, mana past taraf. Yo'q, o'zining joyiga qaytib keladi. Qaytib kelib turadi o'zining joyiga. Hozir narsalarni hammasini beraman. Ovqat-poqat hammasi bittada beriladi. Qochib qoldi ovqat-poqat. A, beraman. Shunda qura tashlash qilib olaylik. Demak, bolalar, qani kelamiz hammamiz. To'xtanglar, urushmanglar. Bitta-bitta aytaman, mana bu oq gilamga kelib turasizlar. Hop, kim? Ronus keling. Ronus keling, ichkariga kiring. Mana bu kiring, Ronus, Ronus, Ronus. Qarang. Hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 dan 10 gacha bo'lgan bitta raqam tanlang 1 dan 10 gacha 5 5 1 2 3 4 5-chi raqamda 4-chi raqam kim? 4-chi raqamli o'yinchi kim? Nima? Ahrojon aka, Ahrojon bilan tushdingiz. O'yin qotib qoldi. Menda nima bo'ldi? A, bo'ldi, internet. Nega tilab so'rayapsizlar? Ahrorjon bilan Ronus, mana birinchisiga kelib turinglar, birinchisiga. Birinchi soshga kelib turinglar. Internetimiz musorligi uchun nimagadir. Yo, serverda mana mashina. Ha, serverda bo'ladi. Ahrorjon, keling, Ronus yoningizga turing, Ronus yonlariga. Keyingisi Zeus kiring, Zeus, keling. Voy, menmi javohir urmasin, jonim kam o'zi hozir. Zeus, 1 dan 10 gacha bo'lgan bitta raqam ayting. 7. 7. 7 1 2 3 4 5 6 7. 5-chi raqamli o'yinchimiz kim? 5-chi raqamli o'yinchimiz. 5-chi raqam. 5 kim? 5 kim? 5-chi raqamda kim? Frozmi 5-chi raqamda? Ko'rib olinglar, bola. 5 kim? Kim? Froz sizmi? 5-chi raqam menmi? Zeus, Zeus bilan tushdi, sabr tilayman. Ikkinchi nima kelib turinglar. Zeus bilan Froz. Ha? Raqam tanlagan. Men raqam tanlagan. Siz raqam tanlamaysiz. Hamma tanlamaydi. Keling, ikkinchi blokka kelib turing. Keyin Mike'ga kiring. Mike'ga. Keling, keling, keling. O'zim tushasiz, yoningizga pastga endi tepada tursam bo'lmaydi. Bitta raqam ayting. Ye, ye. Raqam ayting, Mike'ga. Eshitmayapsiz lekin. O'qib eshitgan, e? Zeus, raqam ayting. My koka. Ha, voy, aytgancha mikrofonga ketib qoldi. Tak, 9. 9. 9. Ish qilib bittasi bilan tushmasinlar. Ish qilib 1 2 3 4. Yana 9. Voy! Kim bilan tushgan? Banditga sabr tilayman sizga. 6-chi raqamda banditga adashmasam. Uxlab qoldim. 6 misiz? Tamam, yetti lan. Qoldingizmi? Yo, uyg'oning. Chatdamisiz? Keling, 3-chi nimaga kelib turinglar. Mike aka bilan banditga. Kelib turing. Kim bilan tushdim? Mike aka bilan tushdingiz.
Kulamay. Javohir kel, Javohir aytayim bitta raqam. Urillamadim. Men qoldim o'zi bo'ldi. P, tushmadim nima P? Kimga P? P'ni chiqarib qo'yaman. Bu P degani endi anaqami? Mayli P bo'lsa yo'qoling, chiqib keting. Haqiqat. Nima, 3 ekan, 3 3. 1 2 3. 7-chi raqamda kim? 7-chi raqam. Yo, yo, men emasman. 7-chi raqam kim? 7-chi. Kim? 7-chi raqamda kim? Zeus mas 7-chi. Ey, Zeus sizmisiz? Yo'q. Evet, 7-chi raqam kimdi? Zeus sizdi. Men 3-chi raqamman, men 3-chi raqam. Ey, mayli, qaranglar, to'xtanglar, 3 kishi qopdi-da. Mayli, 2-ni tanlarga. 2 2 2 2. 3-chi raqamda kim? A, bu Zeus ekan, boshqa raqam tanlang, yana boshqa. Ha, 3-chi raqam menmi? 3-chi raqam u. A, siz bilan tusha olmaysiz, u siz tanlanib bo'lgansiz. Yo'g'ey? Buzmang, Ronis. Kim bilan? Kim bilan? A mana turibsiz joyingizda. Aniga bilan. Yo'q, men nariyoqda turdim, men 3-chi raqam. Men Froz bilan tushdingiz, Froz bilan. Men bo'ldi. Qovun. Men Zeus bilan. Va Qovun Froz bilan Zeus tushdi, men qolib ketdim bu yoqda. Kim? Qovun. Men Yakubov, Melor Muamua. Yakubov. A, to'xtang, hozir kim chiqqan? Hozir kim? Uchayli qolib ketyapsizlar, to'g'rimi? Bo'lmasa men sol finalga chiqib turaveray, men chetga. Mayli, qaranglar, bo'lmasa hozir oringizdan bir kishi tanlasan, faqat bir kishi. O'ynamaydi, nimaga chiqib turadi? Keyingisi qo'shiladi. Mana, hamma bittada o'ynab chiqqandan keyin qo'shiladi. Mayli, siz. Ha, ha, ha. Bol, bol, mayli, yutqizmaysizlar shunda. Xo'p, bo'lmasa oxirgi nimaga? Oxirgisiga kelinglar. Hamma o'zining jamoadoshi bilan tursin, jamoadoshi bilan tursin. Mankaka bilan banditga, xo'p. Proz bilan Zeus. Qaranglar, hozir narsa beraman bo'lmasa, bedrokka olay. Ovqat bering. Hammaga berildimi? Ovqat, poqat, hamma narsa. Yo'q, ovqat berilmadi. Ha, ovqat berildi. Come on. Bo'ldi, hamma narsa berildi mana. Ovqatdan boshqa berilmadi. Ovqatdan boshqa. Steak ingizchasi qanaqa edi? Give. Aytmadim, meda, anu nomi. Ko'rib olinglar. Nimani? Nimani? Go'sht, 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 molli go'sht, faqat cho'chqaniki emas. Molli go'sht, calf, cook calf, mana shunaqa adashmasam. Cooked chicken. Hazır, ko'rib beraman. Mana 64dan bo'ldi, bo'ldi, hammaga berdim. Tovuq berdingiz. Tovuqingizlar. Tovuq go'shti, mol. Qaranglar, bo'lmasa hozir o'zimga narsalarni tayyorlab olaman, xo'p. Vizaps yo'qman. Ha, yo'qman ekanman, mayli, mayli. Xo'p, qaranglar. Bo'lmasa hozir birinchi jamoamiz mana to'xta, obnachilarga tanishtirib qo'yay. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, hamma o'zi tayyorlanib, kiyinib, cho'chki bo'lib turdi. Mana hamma o'z jamoadoshi bilan, birinchi o'rinda Ronus bilan Ahrojon, Zeus bilan Froz, Michael aka bilan banditga, Zeus tanab qo'yaring. Javohir bilan yana xolasin. Mana kim? Javohir chiqib ketdi. Urushmela, urushmela. Tak, birinchi jamoa kiringlar. Kim? Ronus bilan Ahrorjon. Kiringlar. Mana bu tarafda eshik, bu tarafda. Uzr, teskari qo'yibman, shuni inobatga olmayapman. Mal, kiringlar, turinglar. Qolganlar kirmasin, iltimos. Voy, yo, mana yopmay. Rahmat, jamoada o'quvchi. Ikkita tarafga turinglar, ikkita tarafga. Mana ko'ryapsizlar, hammani to'xtanglar, ikkala taraf bir xil edi-yu. Ey, bering, men qurtlashayman menga. Yo, o'zim quraman, o'zim quraman. Bo'ldi, bo'ldi, o'zim quraman. Tak, to'xtanglar. Vay, bala. Demoqchi edim. Uzr, uzr, do'stlar. Tak, o'rtada. Ey, qasa qurtlashayman. Qurmaylar, blok. Bering, men ham qurishaman, deyman, retro. Ey, Ahrorjon. Yo, o'zim qurtlashaman. Ahrorjon, bo'ldi, qiling. Temelar. Iltimos. Hozir bir pas qurtashaman. Uzr, do'stlar, ashibga uchun. Aytdim bo'ya, nimadir kam dedim. Ahrorjon. Men o'rganib, ana uzoq bo'lsa mas, yomg'ir bor-u. Hozir. Mayk akan qo'shib oldi Discord'ga. Zeus. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Nima, nima deyapsiz? Nima bo'lyapti?
Так, hazır bu tane nasıl şere battı yani? Ne yapıp atıştı? Şuru var mı? Şuru at. Ya atmayla birbiriyle gibi oğlu. Cimtür seyre çıkamaya ne? Şöyle he. Kurt ne gidi kurttu var değil mi şey? Ben de 65. Numa. Tumana. Rahmet 66'da bol. Taki diğerle kuru buldum bol. 67'de bol rahmet. Hamela da uzun soruyor. Bu parayın ama. Şimdi kış kurup koyuyan buluşum mümkün şaşırılıp. Ya normal ne? Adını sınıp atıyor tutup hamle geri. Bu taraf pas bop kop tutmayla çıksı yok. İkisi taraf katırıyla uzayla burçak ile gel burçak. Umumdan burçak ke. Abi kim? Ortuş adam kim yurttu bette. Tak, toktaya tanıştır bu diye. Ladies, gentlemen, bir bala, İngilizcen uyağını bilmeyim ben. Bugünkü biz şempiyonlarımız, 2022 yılı turnerimizde ikinci basışını azaları, birinci bop çüşü adıgan azalarımız, kim ediyiz? Ronas! Ne yapayız var? Düşmanız gel, rakibiz gel, kendi yapayız var? Doktan altın lapatkamız da oluyla çıkan. Yapırın, mikrofon bu, lapatkamız. Yapırın. Ne fikirleriz var? Rakibim gel, Muhammed. Let's go. Oo, rakiblarga omad tilayaptilar. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Yana-chi, yana nima fikrlaringiz bor? Uyingizda gaz, svet, ayo, bu shart emas. Bo'lim boshqa fikrlaringiz yo'qmi? FPS'im omad tilayman. O'zingizga-chi? Axlojon, o'zlariga omad kerakmi? Axlojon, omad berib bo'ldi. Siz nima fikrlaysiz mana? Oltin mikrofonimizga gapirib o'tsangiz. Omad o'zimga gapiyor. Bo'ldim abi, kim otomeylar yo'qoling. Yakubov, siz fikrlaysiz? Meni fikrim polfinalga chiqdim. Juda ajoyib. Hamma yerga rahmat. Hammasini yutib tashadim polfinalda bir o'zim. Au. Menga kamana o'pin ochdi. Bo'ldi, qaringlar, hamma tayyor tursin. O'zini burchagiga. Axlojon, yashil burchagingizga boring. Yashil burchak. Bu yerda o'rtada turish mumkin emas. TNT portlashi bilan boshlaymiz. Qoching. Bronis ketadi, qaytib beraman. TNT portlayapti. Portlashi bilan davay, jangni boshlaymiz. Davay ketdi. Bosinglar gazini. Hop, krisali qilyaptilar hozirda. Rons krisali qilib orqaga bekam oldilar. Axlojon shiddat bilan qilich bilan kelmoqdilar. Nima qilyapsiz Axlojon? O, birinchi bu komanda otishi nima ko'rishdi? Spektatorga o'tib oling, Redruk. Spektatorga o'tib oling. Ya mana. Redruk meni ham spektator qo'ying, baribir keyingi o'yinga qo'shilaman. O, bunu koyup, şiddet bile Ronus hücumda oturdular. Akhlorcan, kışlar saklanmaya kaldılar. Davay. Gapıyor, Ronus. Akhlorcan'a indi uzar ekildiler, uruşu yaptılar. Ronus, malades, gapıyor. Birinci oyunumuzda Ronus kalıp oldular. Akhlorcan, kez Mahmut'ya turşuysa sorup kalaman, Yakup yolları ge. Rahmat. Ronus, birinci, bayağı gecevizge kayıtıp durun. Mabu, ne mabu? Bulijnikdan chiqyapti shunaqa narsa. Nima buzyapsiz la bulijnigi? Vay. Normalni turish iloji yo'qmi? Ay. Oddiy masakanda bo'lgan. Iye bulijnisi monstr ham ekan bu. Uzr. Bo'ldi. Uzr so'rayman hamma. Ekstilmagan holat bor. Avlar. Ay chiqsa oldimi? Ay joylarga turinglar. O, ben bilen uldur var ama hazır. Mayri, kutulmayın halat maydanda. Spektatörü götürüz koyayım. Spektatörü koyayım yine. Az. Daha koyulgen bloklarını buzdum. O, Ronus Joyce'ye turgen musayız? Ronus yola hiç kim durmasın. Davay, maydanın ikinci, kim ikinci orunda? Akhlojan, siz nereye tarafka turayım? Boldu siz. Yutkuzdayız hazır içeri. Nereye tarafka? Akhlor, belki. Belki o. İkinci bob, kim ikinci bob? İkinci bob, kim? O, Zeus bilen Froz. Bizi bu tutur Zeus bilen Froz. Dostlarımız hem YouTube kanalları var albatta dostlar. Zeus hem Froz hem albatta otiler. Tayyor musunuz Zeus? Zayn oldun fikirleriniz. O sizi. Zeus. Moşni fikirler zaten. Yo Redru. Xullas, men kanalim YouTube pastiga bosib olinglar. Yo Zeus, bakki. Yo Zeus, bakki. Orqangda. Ye, Froz YouTube'ga tayyorlanib turing. Men shunchaki yozib o'yna olmayman. O'yna olmaysiz nimaga? Bilmadim. Yo'lda yurmaydi. Qolaman, o. Juda ham zo'r motivatsiya beryapti o'zlariga. Froz, sizning fikrlaringiz, Froz.
orası çap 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 spek orası bol tamam hamas. Bros, sizince treneriz kim sizi? Treneriz kim? Treneriz. Bu treneriz. Ovoz değiştirme yap, mayli Froz, omad tilayman keylaga. Tak, ikinci juftligimiz tayyor turasizlar. Davay ketdi. TNT portlayapti uje. Froz hozir shu portlayapti. Bosinglar gazini. O, birinchi o'rinda. Hozirchal Zeus komanda otyaptilar, ular ham komanda otyaptilar. Xo'p. Birlari bilan komanda o'xtaydi. Kamon bekor beribman deb o'ylayapman, lekin mayli. Banditga kiyimingizni kiyib oling. Ya'ni sovutlaringizni. Davay Zeus, davay. Kamonda otib o'tma. Maydalashib o'tiraman. Men xalaqit beraman, aytganda men xalaqit bermay. Tepadan kuzataman. Hop hop hop. Zeusni maydondan u yoqqa o'tdilar, qaytib ketdilar. Zo'ra. Qizil chizadan o'tish mumkin, bemalol rush qilish mumkin. Rush emas, rush. Rush. Rush, rush, go. Во, Зеус оқлар тегди, биринчи оқлари. Го, Фроз орқага чекиндилар нимагадир? Тепага чиқмоқчи бўляптилар. Мани шогирд. Давай, иккалингизга ҳам омад тилайман. О, Зеус биринчи бўлиб ҳужумга ўтдилар. Фроз, давай, урушяпти иканлар. Давай, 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 босинглар газ. Молодец, шогирд, молодец, шогирд. Молодец, Зеус. Икинчи катга туриб олинг, ўзингизни жойингизга. Фроз, най тарафга туринсиз, мана бу тарафга. Оқ қойи жирнинг устига. Кетагинга кир. Ор кетагинга кир. Biz uchun jamoamiz. Mike brat. Meni bratim Anuk 11. Va banditga, bilaman. Banditga. Na, turinglar, boring. Banditga. Uxlab qoldingizmi? Gapiring, e. Banditga shu. Banditga qo'shibdi. Shu tinchlik. Tinchlik. Bra, qarang. Bizga oltin lapatka emas, oltin lapatka emas, hozir ko'rasiz. Oltin bolta olib kelyapman mana, bolta. Gapiring, o'z fikrlaringizni bildiring. Nima? Banditga omad tilaymiz, ozgina fora beramiz deb o'ylaymiz. Qarang. Sizni bugungi raqibingiz, urushmanglar ko'chadagilar. Ko'chadagilar, iltimos qilaman, urushmanglar yoki qoray. Qarang. O'zi boshlayapti. Bugungi sizning dushmaningiz. O'zlari dushman chiqotdi-ku. Banditga, joyingizga turing. Banditga. Yana yomg'irmi? Bo'l, joyingizga turing. Indamay, indamaydi sizga. Indamay. Ana o'zi otyapti. Otmaylar qiz bolaga. Qiz bola bu. Xamera jim turing-da. Bo'ldi, videoni olaylik. Markaga qarang. Bugungi sizning dushmaningiz banditga. Agar yutkizib qo'ysangiz, sharmanda bo'lmaysizmi? Nima deb o'ylaysiz? Yutasizmi? Bo'laman, nima ta qiz bolaga fora berish kerak, kak. O'stib qolish kerak-ku. Musiqa ishini qilish kerak-da, mayli. Menda banditga joyingizga turing. Jang boshlamasdan o'qiyaptilar, mayli, keling. Banditga qarang. 20. Dushmaningizga, siz ancha kattalar, ancha kuchliroqlar. Nima fikrlaringiz bor? Omad. Omad o'g'il bolaga fora berish kerak deng. Omad. Nima deb o'ylaysiz? Yutasizmi, kim yutadi? Ula yutsala kere. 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 Biz endi security-larimiz yo'q bunga qarashga. Tak hamma tayyor bo'lsa, banditga, Maykaga tayyor bo'lsanglar, mana bu ko'chani kim iflos qilyapti endi? Qisib turinglar, iltimos, bolalar. Davay, boshlanglar. Let's go. İflos qilmaylar ko'chani. Axrojon, yana kim anu? Boshlaylar. Ha, bo'ldi, boshlashyapti. Banditga kamon o'qlariga qaramasdan boryaptilar qilich ko'tarib. O, qochmang, Mayk aka, sizga ishonamiz. Ikkalarga ham ishonamiz, albatta. O, davay, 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 shiddatli jang ketyapti. O, qani kim yutadi? Kim yutadi? O, banditga yutdi. Yo'mayo. Opa, yo'mayo. Mayk aka. Sizga qancha pul tutgandiga, Mayk aka, sizga qancha pul tutgandik? Mayli, banditga. Ha, yo'q. Ha. Turing joyingizga, banditga. Qo'y junni kim qo'yapti endi, ey? Normalni bo'linglar. Jangda qo'yinglar faqat. Qo'y junni. Men opaga tutgandim, men opaga. Opaga tutgandim. Kim opasiga? Ezi vardi. Kim, kim, kim? Hamma tish. Nima deb? Like bones finish man. Magar maqib turibdi. Mani. Urib o'lib tez vardi, urib o'lib.
Anıltmadan ikiz. Ahmetcan screenshot qolang flagbon sol. Bo'l, qimirlamay turing mashinada. Qimirlamay turing. Rahmat. O'tiringlar biz ham. Ma blok qo'ymanglar, bola, fabrats keltimos. Bo'ldi. Normalni bo'lmaydi, yosh bola bo'lmasdan. Menga kiritib bering, o'zim qulab turaman deb mana qarab. Men bari o'ynamasman. Kim, kim, kim? Mali Melor muammo. U Yakov de, короче. Ketdi. Qani qarab turing, iltimos, Yakov. Bitta yordamchi kerak, bor, yordam boshladim, ha? Mana mashinada. E otmayın, otmayınlar. Vay, hoz. Ne banki otasın lan, Zeus? Zeus? Aytkanını kılış kereydi de, Brad da aytkanını kılış kereydi de, Mike Brad da boru. Valla, kengi cama keliler, değil mi? Sağma keliler. Üç kız geller, Mehmet'e keliler. Üç kız geller, Mehmet'e keliler. Mağlub et götüre geller. Az kim kim birbirini kursa boru, her şey kapı bulmayla ki. Ban, sırası ban. Operatör verip koyman kereye bu sefer. Opa tushing pastga. Men dostlar keyingi juftligimiz ham kirib olishdi. Javohir, atak sizdan fikr chiqmaydi normalni, gapiring, nima fikr bildirasiz? A siz yozib turing, o'sha ulardan fikr olib turaman. Vek Vekli bri, xolos. Nima fikringiz bor o'shmangizga? Senator Sila. Nima? O'zbek Sila. O'zbek Sila. Gap yo. O'zbek Sila deyaptilar. Hop, maydon tozalab qo'y, ozgina. Tayyor bo'lsinglar, hozir TNT portlash bilan jangni boshlaymiz. Banditkani kimdir o'ldirib yuborish kerak menimcha. Ay, o'ldirib. Davay, jangni boshlanglar. Boshlanglar. TNT portladi, alyo, uxlamanglar. Ux, menimcha Zeus bu gal kuchliroq jang bo'ladi deb o'ylagan oldiman. Tak, hozir mana bizlar Vic bratimiz bilan kimdir urushyapti, Harness Noob. Davay, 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 omad tilaga. Davay, davay, kim, kim, kim? O, Vekli hujumga o'tdi la. Qani kim kuchli? Javohir yoki Vekli? Kim, kim, kim? Vekli mi? Nima ismingiz qanaqa o'qiladi? Vek, Vek, Vek. Vek, Vek. Ibrohim, Ibrohim. Vek doğru ya, ona. Vek, ikkita, uchta qarif ekanda, to'g'rimi? Vek, uchta qarif. To'rtta. Men blok qo'yasiz bunaqa qilib endi. Davay, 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 ushlanglar. Mayli, mayli, bemalol, bemalol. Xohlagan narsanglar bu maydon. Davay, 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 kim, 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 kim kuchli? Yutinglar, davay, davay. Vek bo'ladi. O, Vek yutdilar. Nahotki javohir yutqilgan bo'lsa, nahotki. Nahotki. Zak, Clear. Vek brat, maydondan chiqing, brat, brat, maydondan chiqing, joyingizga o'tiring. Clear. Yana kim? Abi kim? Ersto. Nima qarab o'ring? Yakubov shunaq yordam bera oling, iltimos. Vay, mana uzoq. Va Rostok, Rostok. Bol maydon tozalab oling. Xo'p, kim keyingi jamoa, oxirgi jamoa menimcha adashmasam. Kim? Maydonga tushinglar. Endi qochish kerak. Kim urushyapti shular? Zeus birinchi kelgan, ana Mike yana borib o'ldirib keldi. Bo'lay, bo'lay, TNT hozir bo'lay, bu TNT to'lab qo'ydim. Zeus clear qilaman, iltimos, brat. Da Krila keyingi jamoa, kim yo jamoa qilmadimi? Tugadi. Tugadimi? Omay, hamma yutganlar jamoasi, yutganlar joyiga turib olsin. Javohir siz aytaman, naylar qilish kerak. Shuncha brat aytgan qilish kerakda, Mike brat so'rayotdi, Pedro bilan o'yna qurib qo'yaylik deb. Va joyilarga turinglar, bolalar, joyilarga. Mashin boru, hozir kim yutgan, kim yutqiz bilmay qolganmiz hozir. Va banditga. Opa, bu yoqqa keling, opa, yutdingiz, opa, joyingizga turing. Bolalar, joyilarga turinglar. Hamma narsasi bor-a? Yo'q, qilich bilsizlar tushib qolib, nimadir bo'ldinglarmi? Vay, yana kim shu qichigan? Mayka. Uzr, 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 uzr. Shahboz aka, Mayka aka uzr. Bo, Vay. Turinglar joyilarga, tak. Zeus, birinchi raundda Ronas, Zeus, Mayka aka, keyin mana bu Vek va Banditga. Tak, birinchi raundga. Ronas bilan Zeus tushinglar, ikkita do'stlar urushadi hozir. Yet, bor yo'q ali. Chingchi. Yo, tushinglar. Zeus. Zeus, gentlemen, woman. Chap tarafda Flagbones, o'ng tarafda Ronas. Flagbones dedim. Flagbones dedim. Ha, Flagbones. O'ylabman, o'zingiz Flagbones deyapsiz, o'ylabman. Bo'ldi, turing. Otmay ortiqcha odamga. Hozir operator chaqiraman, operatorga ana olib ketadi sizni. Boshidan nima qilamiz? Ladies and gentlemen, champions is away. Сегодняши на турнире Zeus. Gapiravering, nima fikrlaringiz bor? Aytavering.
Yani o'zbek. O'sha gap, o'zbeksinglar. O'zbek deydi. Ahrojon, kech ko'ring, Ahrojon. Ron. Ahrojon, jim o'tiring-a. Ron's fikrlaringiz, Ron's. Jim o'tiring. Yana. Zeus stila. Zeus qomat. Zeus stila. O'g'a gap. Tak, tendon tayyorlaymiz. Bu tayyor, tayyor. Voy. Chipdi yaramasa. Dey, bosinglar. To'xtanglar, to'xtanglar, portlaydi hozir. Go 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 go. Go. Zeus, qansiz ha bo'lsin endi. Zeus kirdi. Davay, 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 davay. Kip. Ta yopa, yopasizlar. Men sizlarga ishonaman. Yopasizlar. O taraf kimdir bulg'ayapti. Kim anacha bulg'ayotgan? Ahrojon. Voy, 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 voy. Voy, Roros, ukol sab qo'ydi. Ukol qildi sizga hozir. Javohir, Ahrojon, chiqarib yuboraman akalarni. Er, nima, Froz bilan. Kema ochmaydi, komanda ochyapti. Kuchlilar, ikkita kuchlilar urushyapti hozir. To'g'ri, qolganlar kuchsiz emas, lekin bular ko'pincha kuchlida. Masalan, Zeus, Zeus doim ko'pchilikni yutadi. 80% holatda Zeus yutadi. Hech ikkala urushganini ko'rmaganman, ikkita kuchlini. Xuddi Ronaldo bilan Messi urushganini ko'rmagansizlar-ku, shunaqa. Ronaldo bilan Messi urushib kelaymi hozir kelaman. Mol-mol urushib kelaymi? Turamiz. O. Nahotki Zeus yutsan, nahotki. Nahotki, davay, davay. Bilmayman, men bilmayman, o'zidan so'rab ko'ring. O! Zeus yutdilar. Kapio. Zeus turing joyingizga. Malades sizlarga, malades, malades. Kim qoldi endi? Olti mikrofonga. Ana yutqizganlar boringlar, ay tarafga mag'lublar, mag'lublar. Keyingisi, keyingisi kim chiqadi, keyingisi? Ey, turinglar. Ana unutmadi, nimaydi? Kim? Men kimman? Ana oxirgisi. Kim chiqqanman tepaga? Ayo, qismas. Yo'q, hozir kim? Klientda bo'lsa tez chiqasiz tepaga. To'xtar, to'xtar, to'xtar. Hozir Vic bilan banditga tushadi, to'g'rimi? Aha. Boshqa hech kim yo'qmi yutganlar? Kimdir yomon qotib ko'rsatdi. Bo'ldi, davay, Vic bilan tushinglar, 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 tushinglar. Bu yarim final do'stlar, hozir yarim finalda bular. Bitta yutganlar finalga chiqadi. Chit yo'q, men klientdan kirib o'tirib, klient bormi? Javob, o'zingizni rasmingizni chizib bas qiling. Yo'qoling, chiqarib yuboraman hozir. Klient nimadir klientni ko'rsa, tez uchadi. Men, Ronus, Black Bones, hammamiz klientdan kiramiz. Tak, banditga yana bir marta fikr olamiz sizdan. To'xtayman, oltin mol bu tarafga to'g'ri. Almas kirib kelaman, gapiring. Rostok, iltimos. Nima gapiring? Mani gapir. Bilmadim, nimani gapirasiz? Gazni gapiring, svetni gapiring, uyni gapiring, suvni gapiring. Norm hamma. O'zbekistonda. Mana musobaqani gapiring. Raqibingizga gapingiz bormi yo qanaqadir sizning muxlislaringizga gapingiz bormi? Bo'lmasa ham. Raqibim yomonmatmagan. Gapiyo. Xudo xohlasa. Kengisi. Vik, nima fikringiz bor? Gapiring, Vik. Like what thing? Hey, pasang. Pasang. Tak, gapi. Tent tayyorlaymiz, tent portlamoqda. Tayyor turinglar. Hozir men ikkalasini ban berib yuboraman. Kim Ahrojon bilan? Ayo. Ey, rejimatsiya bo'ldi. Portladi lekin tent, portladi. Uxlamang, banditga. Tegyapti, mana. Bu yoqlab turaman. Al, isqirt kim? Qaysi isqirt qurdi mashinasini? Qaysi isqirt maraz qurdi? Javob qurgan bo'lsa kerak, javohir xafa bo'lmaysiz. Voy, YouTube, Vic YouTube. Vau! Qanday bo'ldi? Kim Vic yutdimi? Faktorlarga bog'liq. Ha, Vic. O, Vic yutdilar, Vic. U gap. O, Vic. Yomon emas. Tak, endi kim qoldi? Zeus bilan Vic qoldilar. Zeus bilan Vic. Finalda yo'q. Kiringlar. Vic, kiring. Zeus kiring. Jonim to'lyapti, jonim to'lyapti. Mayli, to'la, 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 hozir otib yuboraman. Mashin kim shaqlatayotgan? Bering. O'chiringlar mikrofonlarni. O'qim tugadi, menga o'q. Ya, kim mashin shaqlatayotgan? Bedruk, menga o'q bering, o'qim tugadi. Mana, mana menikini ola qolayman. Voy, Ronis. To'xtanglar, clear qilamiz kalilarni. Clear. Zeus. Rahmat. Kizmendi, Flag Bounce va Clear Vikmadis. Aha, Avik Bridger. Mana menki bu. Mana, ey, Zeus mana kiyintirib qo'ydim. Qaysi? Banditga kim so'rayapsiz? Oling. Voy, rahmat. Miguel. Miguel. Kim bo'lsa, Krisa? Bu Yakub. Yakub siz tushmabsiz-ku, xabar emasmi chiqib?
Yo, bemalol, bemalol. Men yordam beraman. Mana Yakub bizni eng nima administratorlardan bo'ldilar. Rahmat kattakon, qarashib menga. Flagmanz qilichmi? Flagmanz qilichmi? Bo'l, tayyorsizlar-a, to'xtanglar, to'xtanglar. Olinglar, kelinglar. Ey, meni, voy kim u? Ha. Flagmanz mana meni qilichimni oling, ey, meni qilichim sehrli qilich, mana oling. Aling. Ey, ey, ey. Ey, omadli deyapman, omadli deyapman, kerak. Mayli. Omadli. Mana qilichim bo'lsangiz, vashi, vashi. Yo'q, ey, sehrlamagan. Ovqat mana ovqat, yana ovqatmi? Qonlar qo'yadimi? He, mani qilichim bor, shuni ursiz bo'ldi. Yo'q, bitta urishdi. Qissam qarang. Million ko'paysiz kerak. Qissam qarang. Mana berdim hammaga. Bo'ldi, yiglar. Xo'p, borasan tap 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 tap. Qo'ysan. Otas, otas qochasiz, qarash. Bo'ldi, otmay turinglar, otmay turinglar, otmay turinglar. Tak, bo'ldi, finaldasizlar, bolalar, qaranglar. Ort nima? Yakov chiqib turing, Yakov, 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 chiqing, chiqing. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, voy. Mana, mana. Tak, do'stlar, qaranglar. Endi hozir finalga yetib keldik. Finalda biz eng kuchlilarimiz qolishdi. Vic, Mr. Vic, Mr. Bin, Mr. Vic. Va Zeus. Ey, boshlay. Ey, nima bo'ldi? Hozir TNT portladim, hozir TNT portladim, davay. Ya, portlatinglar. Fikrlaringiz qanday? Mayli, kimga qiziq emas bularning fikri. Go bossinglar. Bossinglar. Davay, davay, davay. O, Vic tepadan hujum qildilar. Zeus pastdan hujum qildilar. Zeus pastdan keladi, o'ra pastdan keladi o'zi ham. O. Ozcha komanda otishadi. O'q tugagandan keyin sekin borib, nimani o'qaysiz? Qilichni otishadi. Zeus 12 ta o'qi bor. Zeus 12 ta o'qi bor. Yo'g'i? Nima ekan? Hazırlaştım onu, aldı otuzum rakibini. Zeus ben çok unuttum da üçüncü. Banditken kim öldür yaptı, banditkeni? Banditken öldür yaptı ki, iyi. Banditken, değil mi? Ozu başladı. Ya korlamak ki. Boşlasa tüketme, iyi. Ha, tüketiş gerek yani işin. Ne aldıyım ben? Bana tepe kaldım, kumarlamaya durasın. Zittirim açtı. Zittirim açtı. Şokke. Go go go. Finalni ko'rsanglar, urushmasdan final. Qaranglar, Zeus bilan Vic urushyapti. Final. Kim yutadi? Qirg'irovni kim oladi? Shokga uyaltirmang ey. Odamlarga. Qilichda boshlandi, qilich boshlandi, qilich, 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 qilich. Regeneratsiya beraymi? Regeneratsiya. Men bitta regeneratsiya tashlayapman, kim olmoqchi bo'lsa. Ikkita tashladim. Voy, shokga bo'ling ey. Ey, loys. Men bu Mən bir tavuğuyuz, can doldurmuyordu, o qaç doldurdu. Mənə, mənə, başqa nəsə verəməm, mənə qaç. Verməyəm, verməyəm, bu oldu, finaldakilə yarlaşmayın, umma xışarsa verməyin. Bu Zeus, Vic. O qaç deyib səkəyin, sabır indi bu yağı. Vay, gərən, şokku yaltırmən gəyə. Ö, şokku. Zeus, boru, vəşi, yaltırmaz, mənə boru. Mən köpəçən təyikə 42 dəkən dərəsədə yaltırmaz, ona qoruşmən gəyə. Zeus'u gizli bildirip koyun ee, Vic sizem ee. Vic sizem ee, yaratırmazsın. İkkeleyen ben şok ettim sile. Eşe var o. Hypixel sile oynayış doğru gitken ben ahırı, oynayla. Ya kim ustaz Sifu gafır yaptı mı? Ya ustaz yani kartana kurgarla, kim kurgan masa bozup çıksın. Bolilla, ben sırada. Vay, başarı. Davay, davay, uruşuyla, uruşuyla. Uy, yutuyla, bitti yerler ee. İkkalasi men shokimda bir-biriga yutib olmayman-da. Bir gap yo, gap yo, gap yo, gap yo. Ya, maydondan chiqadigan darajada urushyapti. Nihoyatki Vic yutgan bo'lsalar, nihoyatki. Vay, gap yo. Qoladiz. Biz vinerimiz bor. G'olibmiz bo'lsa, mutlaq g'olibmiz. Vic yutdilar, Vic. Gap yo, tabriklayman, tabriklayman, tabriklayman. Tabriklayman, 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 tabriklayman. Siz g'olib bo'ldingiz mana nima? Ay, yomg'ir katta xolaynikka kirib ketgur. Vic, nima fikrlaring bor? Gapiring. Mana g'olib bo'ldingiz. Ichingizda qanday his tuyg'ular qaynayapti? Vic, mana aytganimni qildi-da, shuncha yutdi bo'lmasa yutolmasdi. Ha. Yo'q, vabshe qiyin bo'ldi. Yarimda jon bilan qolib ketdim. Sizga bugungi g'olib bo'lganingiz uchun sizga bugungi mukofotimiz Tifalni tagini beramiz. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ular menga katta sovg'a beryapmiz. Tifalni tagi. Ha, Tifal tagi. Yo, Tifal, mana tagi, Tifal. Yaxshi. Tepasini endi narigi yil yutadilar xudo xohlasa. Hozirlashyapman. Va clear aqib yormasam hozir miyamni chiqarib yuborishadi. Vikun. Ustam mana sizlar o'zingizlar oldinglar beraman. Tak. Vik, vik, vik. Aman vik. Bitta MGA UEFA a'zolar rollari borga mana PP rollarini oldilar. Va nima ro'y beray boshqa?
Yo, bu da para. Mançı mı? İkinci oran gene mi veriladı? İkinci oran Zeus ke. Sizge endi qanaqa rol berib, Us Forever'dan katta rol. Qizlar ajal rolini berib. E was joining ke. Buni bo'lmaydi. Berib bo'lmaydi. Mana do'stlar, mana ko'rdinglar, bugun mutlaq g'olibmiz. Birinchi o'rinda birinchi o'rinni Vic oldilar, ikkinchi o'rinni Zeus oldilar. Uchinchi o'rinni kim oldi? Banditkami? Hozir qarang. Har doim gidi. Har doim gidi uchinchi o'rin. Qarsa yo'q emas, men hozir o'lib ketaman. Bola qanaqa fikrlar bor, xayrlashmoqchi bo'lsanglar, xayrlashadiganlar, xayrlashib qo'yinglar. Yaxshi tamam. Portlatma la kartani. Hali o'ynaymiz yana. Kartani portlatmadim, mana bedrokka chiqib portlatdim. Na bo'ldi. Ana o'rin. Anasi bor-ku, turgan. 3-chi o'ringa turmaymanmi? Kirishat qilaylik. Turmaymanmi? 3-chi o'rinda turibsiz. Ya, kelinglar, aytganda turinglarman bunga. 3-chi o'ringa turing. Urmanglar. Ey, Ronas qoching. Ronas. Tabriklaymiz. Ey, urushmanglar, billa. Bola. Birinchi o'rin ustozi. Bog'cha bolasi bo'lmanglar, bog'cha bolasi bo'lmanglar. Nima deb yozib oling, chatga? Nima? Qarang. LA. Vay! Ashe, boru. Bog'chalar. Nima qilamiz hozir? Game mod. Fik qila qoling. Billiq. Spektr qilamiz hozir hammani. Chib berib qo'ying, hech kim buzmaydi bir-birini. Bol, aqlamiz, keyin g'oliblar. Bog'chalar oldin o'zimiz. Men. Bo'lar ekan, kallangiz endi ishlasiz ham, boru. Так, Adventure. Так, birinchi o'rinda Vic oldilar-a. Vic. Adam boshlarini kim? Va Zeus oldilar, Flag Bounce va Banditga Anot, adashmasam nikis. Va turila joylarga. Flag Bounce qaldi. Zeus. Nimaga? 3 kim? 3 kim? Men qana qul qoldim spektatorda? Bo'ldi, mana keldinglar. O'rin kim? 3-chi o'rin. Mana turinglar joylarga, turinglar. 3-chi o'rin. Mana do'stlar, kimsiz? 3-chi o'rin banditga. Tanishtirib nima? Banditga 3-chi o'rin. Hozir tanishtirib emas, seriozniy banditga oldik. Так, mana do'stlar, ko'rdinglar, hozir screenshot qo'yinglar, mana shu turishda. Zeus turing joyingizga screenshot qiladi obunachilar. Yo, Ronus bilan banditga urushsin-da, bo'lmasa. Nimaga? Murat, yig'ibotsin. 3-chi o'ringa. Yoki 2 kishi butursin bu yoqda. Mana Ronus keling, 2 kishi tursin. Uzr. Ha, xo'p. Ronus, nikiz Ronusmi-da? Keling, mana turing. Videomiz ham 1 soat o'tib ketishi kerak taxminan. Banditga bilan tur. Qarib bo'ldi. Do'stlar, mana albatta videom sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada qoldirsangizlar. Albatta, juda ham zo'r. Oy, uzr. Uzur dedim. Tamam, uzur onu. Ya, golblarimiz, fikrlar xayrlashib qo'yinglar bittadan. Xayr. Albatta do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aman bo'linglar.